aqlli bo'lib keting, lekin duh bo'lmasa, u ham bo'lmaydi. Ko'rganmisizlar? Aqlli insonlarni ko'rganmisizlar? Vahi super aqlli, geniylar bor. Lekin kambag'al bo'lib yurganlar ham bor. Hayotda qiynalib yuradi. Yoki bo'lmasa, aqli yo'q, duh baland. Ko'rganmisizlar? Duh 1000, lekin aql 0. Lekin o'sha insonlar 90-yil yildan 2000-nechi yilgacha katta rezultatga erishgan. Ko'rganmisizlar? Pul jihatdan katta pulga erishgan o'shanaqa insonlar. Aql unchalik bilim olmagan, maktabda o'qimagan, yaxshi o'qimagan, o'qiganmiz 3ga o'qigan. Lekin duh nima? 1000. O'sha insonlar katta pulli nuqtai nazarda yaxshi rezultatga erishgan. Lekin uni chegarasi bor. Aql bilan olib bormaganingizdan keyin bir joyga kelib to'xtaysiz. Nega? Aql bilimsiz harakat tajriba qo'rsangiz nima bo'ladi? Konkurentsiya yo'q paytida pul topaverasiz. Konkurentsiya kam bo'lganda u paytda nega o'xshagan? Nimaga ular boy bo'lib ketib qolgan? Oddiy o'qigan, 5ga, 4ga o'qigan bolalar hech narsaga erishmadi. Ularda duh yetishmadi. Aqllilik duhni pasaytirib qo'yar ekanda bir tomondan. Ko'rganmisizlar, aqlli insonlarda qo'rqoq bo'ladi. Chunki ular hamma narsa nima qiladi? O'lchab, hisob-kitob qilib bo'larmikan, bo'lmasmikan? Kesmaydi unchalik. Lekin aqlsiz u, lekin duhi baland odamlar kesaveradi, yiqilaveradi ular. Yiqilaveradi, lekin qattiq yiqilsa tura olmasligingiz mumkin. Endi konkurentsiya ko'paygan paytda o'sha ish bermaydi. Mana ko'rganmisiz, 90-yil yilda samo 3ga bilan rivojlangan ko'p bizneslar yopilib ketyapti. Hozir endi nima kerak desa, professional bilim kerak va harakat ham kerak. Boyaga duh ham kerak va professional bilim ham kerak. Ikkalasi birgalikda haqiqiy o'rinlarga olib chiqa oladi. Haqiqiy biz kutgan, biz xohlagan narsalarga olib chiqa oladi. O'shaning uchun mana shu narsalarni sizlarda ham bo'lish kerak. Sizlarda agar hozir kelib olib, sizlarda masalan hozir bilimni beramanmi? Motivatsiyadan berishim mumkin. Lekin sizlarni qalbingizni, duhingizni men kontrol qila olaman yo'qmi? Duh shunaqa narsaki, ilm bilan emas, nima bilan? Tajriba bilan shakllanadigan narsa. Bitta ish qilib ko'rasizda, o'xshamasa qayta-qayta qilsa, o'xshagandan keyin yana nima bo'ladi sizda? Duhingiz paydo bo'ladi. Ya'ni masalan, bilim oldingizda, bilimni ishlatib ko'rganingizda duh paydo bo'ladi. Shuning uchun bilimni o'zini olavergan bilan foydasi yo'q. Uni har bitta kam bilgin, ko'p ishlagin degan qoida ko'proq ish beradi. Ko'p bilib olganingiz bilan ishlatmaganingiz vashi foydasi yo'q.